Kim ihtikor qilsa, u xatokordir, deb Rasululloh aytadilar. Boshqa bir hadisda: "Al-jalib marzuq val muhtakir mal'un", dedilar. Jalb qiluvchi rizqi mo'l odam, ihtikor qiluvchi odam Allohning rahmatidan uzoq odam. Al-jalib marzuq, ya'ni jalb qiluvchi rizqi barakasi mo'l odam. Jalb qiluvchi kim? Chetdan, mamlakatda yo'q molni olib keladigan odam. Mana savdogarlar, chetdan mol olib kelasiz. Mamlakatda shunga ehtiyoj bor. Rasululloh shu unaqa odamni al-jalib marzuq, chetdan mol olib kelib millatni, mamlakatni ehtiyojini qondirayotganlar rizqi mo'l odam. Val muhtakir mal'un. Muhtakir degani mamlakatni ichida o'tirib olib, odamlarning ehtiyoji tushgan narsani sotib, jamlab, uni saqlab, narxning oshishini kutib sotish, bu muhtakirlik. Ya'ni ihtikor qiluvchi odam. Bu odamni mal'un odam deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar.